Alo, xabar berqa. Alo. Oltda minadi. Sayda tutadi. Qarang, javob kamera var. Bu yoqda boradi. Havada jim-jim videolar yuradi. Shu o'chirmayman, filmga qo'yaman. Hey, kelinglar. Burada çek. Boş. Geliver baba. Biraz qarshi chalgan insoniy qonunlar bo'lmasin. Kelin sanatlar bora bo'lsin. Yoshlarimiz qo'shgan bilan qo'shgan qarshi. Assalomu alaykum. Sizlar azizlarim, qadaminglarga qasamon, yetganligiga, ko'rsatganiga, Alloh taologa behisob shukronalar bo'lsin. Mana ushbu oqshom azizlarim, Yusuf akamiz hamda Baxtigul yengamizning xonadonlarida katta to'y tantana va Jamshidning guvoh bo'lib turibmiz. Ya'ni bir-birlariga uzukka qosh qo'ygandek yarashib turgan kuyov bolamiz Boqirar hamda kelinimiz Pardaxonlar vaqti kechalar nishonlar ekanlar. Yoshlarimizga chiroyli guldiroz qarshi chalgan insonning qo'lida ko'rmasin deymiz.
Kiyotora. Işıkları yakar mısınız rica etsem? Kuyovlarimiz Domirat hamda kelinimiz ushbu oqshom bag'risol kechalar nishonlari ekanlar. Bularga omad, baxt, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Yana bir gecek ehtirom alaykum hurmatli xalqimiz Turkmaniston eli. Qolaversa, yoshlarimiz hamda mehmonlar baringizga jon-sog'lik, ag'iz birligini, hamisha xayr-qadam, ishimiz rivoj bo'lmoqni o'zimizdan buyuk bo'lib bervardan tilak etamiz. Suhrob akamiz bor ekanlar davramizda, Suhrob akamiz davramizga kelib yaxshi niyatlarni, samimiy tilaklarini aytsalar, Bazma jamshidimizni ochiq deb e'lon etib bersalar, undan keyin urf-odatlarimiz, albatta yoshlarimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan band sozi, ya'ni belutan raqslarni tayinli ko'ribdilar. Suhrob akamiz davradoshlar orasida bo'lsangiz, sizdan katta iltimos davra sizga muntazir. Durust hollaringizni, samimiy tilaklaringizni bayon etgansangiz, hamda Bazma jamshidimizni bismillah deb boshlab bermoqingizni iltimos qilamiz. Jiyanlari Suhrob aka, to'y davrasi sizlarga muntazir. Omad va baxtni tark etmaz inson, faqat orzu, havas, umid bilan yashar. Har bir insonga qilingan tilak duolar bilan Allohdan kelar. Albatta duolarimiz ushbu oqshom faqat bir-birlariga yarashtirgan kelindir kuyovimiz, ya'ni kechamizning shahzodasi hamda shahrizodasiga. Suhrob akam davramizda bormadi. Davramizda bo'lsalar, to'y boshimiz ushbu oqshom to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan akamiz Bazma jamshidimizni bismillah deb boshlab bersalar, undan keyin kechamizni davom ettiramiz. Hammalarga kecha mobaynida yaxshi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Suhrob aka, to'y davrasi sizga muntazir. Asqar akamiz. Asqar aka. Assalomu alaykum aka, xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Boshinglar omon, davlatga ziyorat bo'lsin. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Ushbu oqshom jiyanchalaringizni yaxshi kunlar ekan. Nikoh to'ylari, ilohim sizlarning ham bolalaringizga, farzandlaringizga mana shunaqa ezgu kunlar nasib aylasin. Hammamiz davramizdagi hamma yigit qizlarimiz, opalarimiz, zabardoz akalarimizga sog'-omon aziz vatanimiz Turkmaniston elimizga qaytish nasib aylasin. Mana shunaqa to'ylar berish, iboratlar qilish nasib aylasin deymiz. To'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan akalarimizga bitta qarshi chalaylik aslar. Har kimga emas to'y boshi bo'lish. Yana bir marotaba xush kelibsizlar. Marhamat. Bugun akşam Rahmat. Guldiroz parsellardan qo'llab-quvvatlaymiz akalarimizni. Rahmat. Bomurat uka, sevgan yoringiz bilan qo'sha qaring. Ayangizga, dadangizga kelin muborak bo'lsin. Kelinimizning ayasi dadasiga kuyov muborak bo'lsin deymiz. O'zlaricha tanlagan to'y dasturxonida o'tiribsizlar, o'tiringlar. Noz-ne'matlar sizlar uchun. Shohona dasturxon sizlar uchun. Qo'shingiz bilan qo'sha qaring. Rahmat. Manazlarimiz yaxshi kayfiyatlarda to'y davramiz boshlandi. Yana bir marotaba to'y davomida hammalarga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaqalarni tilab qolamiz. Albatta to'y tantanalarimizdek hammamiz bilamiz, go'zalligi fayzi san'atkorlar bo'ladi. Ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda xushovoz xonandalarimiz, o'z sohasining yorqin yulduzlari, o'z sohasining zo'r mutaxassislari Shahzamon ukamiz hamda O'g'ilnavbat singlimiz, ajoyib taronnalari, sho'x tomonlar bilan sizlarning xizmatingizda shay turibdilar. Demak, san'atkorlarimizning kuy-o'g'illardan bahra olamiz. Yana bir marotaba yoqimli ishtaqa, yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Hammalarga mana shunaqa yaxshi kunlar yo'qsin deya niyat qilib qolamiz. So'z bilan suhbatni yomon demanglar. Odam ota dunyo kelganda vodir. Obil bilan Qobil ona qarnida. Ular ham dunyoga kelganda vodir. Ovozingdan olam lol qolsin. Ko'ngil ko'ngilga payvand aylasin. Aftor beshida seniki.
Shahzamon sendan hatto bulbul dars olsa, marhamat o'ynab boray bo'lsin.
She's